Lola, sinam. Nimaga xafa o'tiribsan? Kayfiyating ham yo'q. Shunchaki. Hech nima shunchaki bo'lmaydi-ku. Agar bu yer yoqmayotgan bo'lsa, xohlasang ketishimiz mumkin. Yo'q, nega endi? Yoqdi. Xolam juda yaxshilar. Men faqat haligi. Nima haligi? Aka haligi. Oldin faqat oyimni sog'inardim-ku. Endi dadamni ham sog'inyapman. Vaholanki, dadam hali tirik. O'zimga o'zim rahmim kelib ketyapti. Qalbimga achinib ketyapman aka. Lola, achinmagin. So'z beraman, sinim. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men senga va'da beraman. Mana qara. Birorta tongga otmagan tunni ko'rganmisan? Yo'q. Chunki bunaqasi bo'lmaydi. Hamma tundan keyin albatta tong otadi. Bizni tongimiz ham hali kutib turibdi. Buni esingdan chiqasma. Qachon kelarkan o'sha tong aka? Keladi. Albatta keladi sinim. Men ishga joylashdim. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Meni maoshimni ham ko'tarishmoqchi. Hozircha kam bo'lsam, senga yetkazib turaman-ku sinim. Yaxshi ham xolam bor ekan. To'g'ri aytasan. Yaxshi ham bor ekan. Lekin aka, sizga bir gap aytaymi? Mayli. Ayt. Boringizga shukr. Yaxshi ham borsiz. Sen ham boringa shukr. Onamdan qolgan yodgorim faqat sensan. Siz ham aka. Mayli, kesinim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ol, bolam, nondan ol. O'g'lim, ovqatingni sekinroq ye. Yana tiqilib qolmasin. Oyuz shoshib turdim. Kebirman. Qayerga ketyapsan o'zi? Bunchalik shoshayapsan. Ko'chada ishlarim bor edi, oyijon. Shunaqa ham qulab qolma o'zi. O'g'lim, qochib ketmaydi shu ishing. Oldin yaxshilab ovqatlanib ol. 5 minut kechikib borsang, hech narsa qilmaydi, o'g'lim. O'zi san bolani uylantirib qo'yishimiz kerak. Kelin, mendan ko'ra senga yaxshi qararmidi? Uni gapiga kirarmiding, o'g'lim? Xo'p, oyijon, siz qachon desangiz, o'shanda uylanaman. Kelinlarning ro'yxatini sizga Telegramdan tashlab yuboraman. Hassan bola, shu gapimni kutib turganmiding? Yoqmay qolsin. Balki bo'lajak kelinni oldiga ketayotgandirsan, shoshilib. Ha, onagina ham bitta duo qilaman, keta qolay. Keliningiz ham kutib turadi. Kelgandan keyin bafurja gaplashamiz. Qanday, iloha amin. Yo'ling yorug' bo'lsin. Amin, Alloh akbar. Rahmat, ajoyib, mayli. Xo'p. Mayli. Ehtiyot bo'lgin-a. Xo'p, mayli. Ham bola tushmagura. Dadasi, mana, bolalarimiz ham ancha katta bo'lib qolishdi. Sezmay ham qolmiz ularni katta bo'lganini. Ha, nima sara aytasan? Esingdami? Kechagina yosh bolla bo'lib o'ynab yurishdi. Esimda. Shularni to'ylarini ko'rsam, armonim yo'q edi-da. Onasi. Ne unaqa deysan? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Tuzalib ketasan, nima deyapsan?
nevaralaring o'ynab kulib oldingda hali hammasi bag'ringda bo'lishadi. O'g'limizni ham uylantiradigan vaqt keldi. Menam shuni aytaman-da, shu to'ylarni ko'rish nasib qilsa edi. Voy. Nasib qiladi, bu nima degani? Tuzalib ketasan. O'ylama hech narsani. Mana baribir anu o'tirganimiz yo'q-ku. Kim? Kim bor? Keling, keling. Iya. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Keling, keling. Tuzalmisiz? O'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Qani, Allohim. Qani, mana shu xonadonlarda ham to'y bo'lsin. Rahmat. Ha, kelgandik. Shu xonadonlarda ham to'y bo'lsin. Lekin shubham katta-da. Kemasizdan kesatasiz. Kimdir sizni xafa qildimi? Yo'q, meni jigarlarimni xafa qilishibdi. Ko'chadan kelgan kelgindini deb ikkita bola ko'chada sarson bo'lib yuribdi. Tobay. Bularga hech kim sarson bo'lgan degani yo'q. Mana uy. Hech kim haydagani yo'q ularni. O'zi xolab chiqib ketdi. O'zi xolab kelsin. Men bilasiz, bolalarning rayiga hech qachon qarshi bo'lmaganman. Qanaqadir bir narsa qilsa, mayli, bilasiz, hamma o'ziga qiladi. Lekin meni jiyanlarimni onasi o'lgandan keyin xor qildirib qo'ymayman. Sizga kimdir xor qildirib qo'ying dedimi? Qani, ana menga jinis. Unga sizni nima ishingiz bor? Menga qarang, kiyov. Endi bu ishlaringizdan keyin kiyov deyishga ham tilim bormayapti. Bolalar men bilan yashayapti. Ertaga bir kun xor bo'lib ostonamga borsangiz, bunga aniq ishonaman. Bir kun borasiz ham. O'sha paytda jiyanlarimni sizga berib qo'ymayman. Ular singlimdan qolgan yodgorlik. Agar singlim tirik bo'lgan deydi, mana shu ishlarni qilsangiz, men ikki dunyo sizni kechirmasdim. Sizning qarorlaringiz meni hech qanaqasiga qiziqtirmaydi. Keyin taqdirimizni ham Alloh o'zi belgilab bergan. Sizning ko'nglingiz sezgani bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Ha. Keyin ular meni zurriyotim, meni bolalarim. Men unaqa xafa qilib qo'ymayman. Ke, qanaqa tarbiya qilish, qanaqa yo'l tutaman? Bu meni shaxsiy ishim. Agar meni uyimga kelsangiz, sizni hurmatingizga joyga qo'yaman. Lekin sizga bitta yaxshi maslahat. Oilaviy ishlarimga aralashmang. Hurmatingiz yo'qolib qoladi. Mayli. Mani oldimda ham sizni hurmatingiz qolmagan-ku. Ha, sizga gapirdim, gapim ta'sir qilmadi. Anov megajiniz ko'zingizni ko'r qilib qo'yibdi sizni. Sadqayi odam bo'lmay ketingiz. Umuman bormang uyimga. Men ketdim. Bolalarni ham bermayman. Umuman uyimga qadam bosmang.
ey bu odamlarga nimalar yetishmaydi. Tavba. Tinch o'tiribman, hech kimga tegmasdan. Telefonda. Mayli. Bu dunyo beshafqat. Tinimsiz mag'lubiyatlar. Holdan toydirsa ham adolatsizlikdan o'laman deb dod faryod qilsang ham birov quloq solmaydi. Birov quloq solmaydi. Bugundan boshlab Jasmin biz bilan yashaydi. Endi men sizlarga onalik qilishga harakat qilishim mumkin. Lekin bu nima deganingiz dadi? Men hayotimdagi eng qo'rqinchli tushni bugun o'ngimda ko'rdim. Rahmat sizga dada. Mashinani sotdim. Jasminning oyisi kasal ekan. Lecheniyasiga pul berdim. Dada, qanaqasiga? Shuncha yil kasal bo'lmagan ona. Qizi sizga tegandan keyin darrov og'ir dardga chalinib qopti-da. Sen hammadan ko'p kasalchiligini his qilgansan, to'g'rimi o'g'lim? Oying bir yil ichida betob yotganda qancha pulim ketganini bilasanmi o'zi? O'sha narsalar hammasi vaqtida oyingni davolamaganimiz uchun bo'ldi. Shuning uchun ham o'lib ketdi. Agar o'sha paytda oying o'jarlik qilmaganda edi, hozir yonimizda bo'lardi. Pulni ayaganim uchun shunaqa bo'ldi. Shuning uchun oyini o'rniga shu bitta odamga yaxshilik qiling deb berdim. Jasminni onasi bo'lmaganda ham boshqa odamga qilardim. Dada, hammasi siz o'ylaganday emas. Bu xotiningiz unim kasal, bunim kasal deb, balkim sizdan pul undirish maqsadida qilayotgandir. Hozir bunaqalar juda ham ko'payib ketgan. Mana men ko'rib yuribman-ku. Ha, sen ko'p ko'rib qo'ysan, o'g'lim.
من سن آلدینده یاش بولمه من اونا قدیم اخشم هستم داده سیز من ناتور چوندیز اگر شنکه بوسه بو تقدیر پیشنه بولا قاسم دادن هم قرب قویلمگنده قویمیدیل لیکن یاش کی نیال گویلن آلبده من یه قره آغزم باردب همه گپ گپ رو رسم ما سال ارکیک بولگن لطه چنر بومستن خه اتماخ چه دادم دو ماشنه لرنیم جده ارزان ساتو آربسن من خمسن جده یخشی بلمن سن ماشنن جده ارزان ساتو آرگنسن من شاله دیگم پولینه خلال آب کرگین اوینگه تماغینده اوتید که نان تقلب قامسن بغزینگه بران خیاتون مخاکمه قلگندن کره از این خیاتین بار که تغرلب یرگن سن خیاتین مخاکمه قلش منگه مزده اقدر تون تر باید منگه قره قویوار یا قمنه ها تغرده من دده این اولب گپردم اونا که جانالر بارکو پولونو آلده آلده و سیکینگینه کتب قالد دده این هیچ نرسانه بلمیده اوزو بارکو تغرده گپ هیچ کم یاقمیده کاروچی بلگرلاری نقلاری ماشینه اینگه کسک نخت پول کریده دل من اوشکونو ماشینه نه نخت پولگه ساتدم شو چون ارزان کتدی کترگنه گه ساتدم او ایال نه خلقانه خلیگینه بلمیمن لیکن نمه بوگنده هم او انسان شخروغه که؟ شخروغه که؟ شخروغه که؟ یه لیلا یخشه میسن؟ رحمت یخشه گپلش واسی بالده ما؟ قیسی شمالو چورده؟ چون چکی پس که چشمه دماغ چویدم خم میله حاضر خلیلو تینچلیم ها؟ اصلا علیکم یخشم سیز؟ چرچمه اپس ما؟ رحمت خدا گشکر نمه گپ؟ تینچلیک شو گپلشم آمق چیدم انقراقه کچرم سار آمق چیدم نگه؟ شون چه که ایدگن گپلارم اچون Endi tushundingmi? Yo'q. O'sha payt ishonib qolgan ekanman hammaga. Bilib-bilmay gapiribyorman. Mani kechiring. Men-ku kechiraveraman. Lekin bilsang o'zing ham yaxshi ish qilmading. Bilaman. Tushundim hammasini. نمیم قلار دیک چونگم بسین یخشه کچر دیزمه دیمک؟ کچر من دینده باشق نمیم قلاردم رحمت
Ketik. Amaki, sizdan bir iltimosim bor. Xo'p, men o'zim yo'ldan ko'tarilmoqchiman. Yaxshi-ku. O'shanga noto'g'ri tushunmasangiz, sizga yordamizam. Dadamlarning yordamlari ham menga kerak emas. Nimaga unaqa deysan endi birgalashib? Endi bu hayotda biznes qilamiz, ish qilamiz. Endi maslahatlashib qilamiz-da hamma ish. Nimaga bizdan foydalanish xohlamayapsan? Yo'q, gapingiz to'g'ri-ku-ya, lekin o'zim noldan ko'tarilmoqchiman. Agar dadamga bu haqda gapirsangiz, dadam mani majburlaydilar, amaki. Bor amakini oldilarga bor. Amaki senga ish beradilar deb majburlaydilar. Menga kerak emas bu narsalar. Tushunarli. Mayli. Shohruh. Men seni fikrlaydigan hurmat qilaman. Ancha qiynalding. Oyingdan keyin singlinga, adanga qarab hurmat izzatlarini yaxshi qilib yuribsan. Lekin o'zim noldan ko'tarilaman deb juda ham o'zingni qiynab qo'ymagan. Bu aytishga oson. Mana biz adang bilan birga o'zimiz ham rosa qiynalganmiz. Ko'chada nima ish bo'lsa qilganmiz. Lekin bu narsani mehnatiga, og'irligiga, qiyinchiligiga, peshona terisiga chidash qiyin. O'ylab ko'rgin. Har holda imkoniyating bor paytida foydalanib, mandan olgan pullaringni to'g'ri yo'lda sarflab, yoshligingni chiroyli o'tkazib, yaqinlarimizni qadriga yetib yursang, o'sha ham men uchun, otang uchun katta baxt. O'ylab ko'r. O'ylab ko'rdim. Hamma gapingizni hurmat qilaman. Maxir, sizni jiyaningizman-ku amaki. Sizga munosib bo'lish xohladim. Bor yo'g'i shu. Mayli, o'ylab ko'rgin. Agar biror yordam kerak bo'lsa, men tayyorman. Xo'p, rahmat. Ehtiyot bo'lgin. Buncha bu choldan qutulishing qiyin bo'ldi? Pulini olding, bo'ldi-da. Endi atrofida ko'p o'ralashmagin. Shundoq ham hech narsasi qolib ketdi. Oya, to'g'ri ish qilmadi. To'g'risini aytsam, vijdonim qiynalyapti. Qayta boram. Hammasidan kechirim so'ramoqchiman. Ishlab bo'lsa ham, hamma pullarni qaytarib berardim. Oyi, bu yog'iga xafa bo'lmang-ku. Siz aytganlaringizni qilmayman endi. Siz ham to'g'ri yo'lni tanlang. Bu ishlar yaxshilikka olib kelmaydi. Bu nima deganing? Ising joyidami? Shuncha paytdan beri qancha odamlarni cho'ntagini quritganingda vijdoning qattaydi seni. Oyi, siz meni tushunmayapsiz. Hech qachon tushunmagansiz. Iltimos, bir marta meni tushuning, oyi. O'sha oilaga haqiqatda mehr qo'ydim. Mangacha mehr-pehr to'g'risida gapirma. Pulini olding, bo'ldi, ajrashib kelgin tezroq. Oyi, bo'ldi. Boshqa aytganingizni qilmayman. Agar boylik kerak bo'lsa, boshqa yo'lni toping. Tushundingizmi? Men boshqa harom pul ishlab topmayman. Ey, bor, bilganingni qil, xo'pmi? Yurur o'sha qari cholni ketidan. Oyi, qachon aqlingiz kiradi, oyi? Ishla qiling. Rahmat, yaxshi. Mana shu oy tugataylik, iltimos. Aka, ishlar kutilgandan ham tezlashib ketdi. Hozir mana bunga qarang. Hozir bizda hozirgacha 2 kamaz g'ish tejaldi. 30% ga bizda g'ishlarni sarf kamaydi. Ko'rib turganingizdek,
Mana bularni ham ko'rishingiz mumkin. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi-ku. Yaxshi, buna g'oyalar qayerdan keldi? Eng qizig'ini sizga aytadigan bo'lsam, buni jiyaniz Shohruh qildi, hammasini. G'oyalarni tuzib, shuni aytganlarini qilishimizning orqasidan sarf-xarajatlarimiz deyarli 30%ga qisqardi. 10 kunlarga qolmasdan shu obyektni topshirishni mo'ljallayapmiz, xudo xolisi. Juda yaxshi-ku. Albatta. Mani jiyanim agar shunaqa ish qilgan bo'lsa, buzur. Haliga jiyaniz, haliga menimcha bu oddiy qurilishda ishlash shart emas, bizning loyihalarimizni ham boshqarishi mumkin. Chunki undan zo'r g'oyalar chiqar ekan. Loyiha boshqaruviga katta hissasini qo'shib bo'ldi shu paytgacha. Zo'r-ku. Shu yaqin kunlarda loyihani boshqaruviga odam kerak degandingiz-ku. Shohruhni o'zi buni eplaydi. Chaqirchi o'zini. Xo'p, hozir bir daqiqa. Yaxshi, bu yaxshi yangilik. Qoyil. Shohruh, pastga tushing, sizga zo'r yangiligim bor. Bo'ldi, hozir tushar ekan. Yaxshi. Dadasi, o'g'lingiz ham katta yigit bo'lib qoldi. Unga ham mashina berishingiz kerak, bilasiz-a? O'qishni tugatsa, u ham sizga olib beradi. Ha, onasi, bizga ham o'g'il katta bo'lib qopti-da, ha? Mashina bo'lsa, mashinada. Endi, lekin siz ham harakat qiling, o'g'il bola. Kelinam sizni ko'p kutib turolmaydi. Dada, harakat qilyapman-ku. Shundoq ham o'zi har kuni uchrashuvda bo'lsam. Endi yana kelin topaman deb o'qish qolib ketmasin endi. Mani o'g'lim o'zimga o'xshagan, hamma narsaga ulguradi. Qizim, agar bu yigit onasiga o'xshagan bo'lsa, menda gapiradigan gapim yo'q boshqa. Sizlarga. Dada, men hammasini bir xil olib boraman. Axir men siz o'g'lingizman-ku. Agar hozir o'qishga kech qoladigan bo'lsam, aniq gap eshitaman. Shuncha men keta qolay. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Qani bitta duo qiling. Iloho amin. Hammamiz baxtda cho'milib yuraylik. Hammamiz tinch, omon, eson bo'laylik. Boraver o'g'lim. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi boring. Xo'sh, sen nima deyotding? Nima yana olib bering deyotding? Yangi qo'ylaymi, ha? Ha. Nima qiziz, hadib, ko'ynay so'raveradi. Ko'ynay ekanmi buni, ha? Onasi. Hozirgi yoshlar shunaqa. Shunaqami? Tushunarli. Tez-tez almashtirmasa bo'lmaydi. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Ishlar yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalay ketyapti ishlar? Yaxshi, rahmat. Nima ish qo'yding? Nima ish qo'yma aka? Mana Muhammad sendan norozi. Iye. Hammasi yaxshi ketayotgandi menimcha. Yaxshi ketgani uchun chaqirdik seni. Rahmat. Shu xullas, mana bu loyiha menga juda ham yoqdi. Ancha-muncha qurilish materiallaridan tejalar ekan. Muhammad, tusha buni. Sen ertadan boshlab mana shu loyihang bo'yicha ishlaginda o'zing nazoratga olgin. Men yaqinda chet elga o'zim ishlarim bilan chiqib kelaman. O'zi shu soha bo'yicha yaxshi biladigan odam kerak edi menga. Muhammad aytayaptiki, buni o'zi eplaydi.
Jiyaningiz shunaqa ishlarni zo'r bo'lar ekan deyapti. Ertadan boshlab shu ishlarni qilgin, boshqalarini yig'ishtir. Lekin aka, hali men unaqa tayyor emasman. Tayyorsan. Mana shu ishni o'zing qil, deyma qiling bilan. Ha? Ha bo'ldi. Ertadan boshlab mana shu narsani menga tayyorlab bergin, shuncha pullarim ko'chaga chiqib ketyapti. Undan ko'ra o'zing qilib berganing yaxshi shularni. Har holda ishonchliroq bo'ladi. Nima bo'lsa ham sen mana jiyanim bo'lasan. Senga ishonaman. Bo'ldi, boshqa ishlarni yig'ishtirda, mana shu ishni qilgin. Tushundingmi mani? Bo'ldi Muhammad, sen boraver. Xo'p, mayli. Jiyan rahmat. Yuzim yorug' qilding. Qo'yil senga. Qo'ysiz chaka. Haqiqatdan ham mana jiyanim ekansan. Mana shu butun boshli obyektni o'zing boshqarasan. Tushunarlimi? Moshinam tashab ketaman senga, xo'p? Men chet elga chiqib boshqa ishlarimni qilib kelaman. Sen bu yoqni iplaysan, bo'ptimi? Qanaqa bo'lar ekan aka? Yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Mayli. Ertadan bunaqa kiyimda yurmagin, tushundingmi? Mani o'rnimga sen boshqarasan shularni. Ertaga gaplashamiz, xo'p? Bo'pti, mayli. Gaplashamiz, yaxshi qo'y. Aka, mashinangizni yuvish kerakmi? Iye, aka. Voy, shohruh. Qo'ysiz. Yo, ustim, rasso. Qo'ysiz, aka. Yaxshimisiz? Ha, qalaysan? Charchamayapsizmi? Omora ola bo'lsin. Yangi mashina kuchayib ketibsanmi? Endi shunaqa bo'lib qoldi de. Ha. Alloh beraman desa, bir deganda bergani shu ekan-da. Ha, aytganingni qilibsan-da. Qara, men hol ham shu yerda ishlab yuribman. Endi bu narsalarga erishish oson bo'lmadi, aka, lekin inson harakat qilsa hamma narsaga erishar ekan. Yaxshi, o'zgarib ketibsan. O'zingiz aka, nima ishlar qilib yuribsiz? Mana ko'rganingdek. Qalam shu mo'kadami? Ha, ukam, shunaqa. Aka, agar men bilan ishlayman desiz, sizga juda zo'r ishlar bor, aka. Yaxshi bo'lardi. Qachongacha shu mo'kada qo'lingizni kirga urib yurasiz, aka? Zo'r ishlar bor, aka. Endi nima qilay? Oilam bor-da. Akajon, yuriman bilan. Sizga yaxshi ishlar bor. Qani yuring. Mayli, Shohruh. 2 minut to'xta, kiyimlar almashtirib chiqay. Mayli, aka. Kutib tur. Hozir. Mashinada kutib tur, 2 minutga. Hozir kelaman. Ketib qolma, ketib qolma. Xo'p, qayerga ham ketardim. Moshina kimniki o'g'lim? Ko'rinmay qolding, yo'qlamay ham ketding. Yo'lda ko'rib qolmasang, shu yo'lda ko'rib qolmasang, eslamasding ham. Dada, moshina kimniki bo'lardi? O'zimnikida. O'zimni kuchim bilan oldim, dada. Ama kim sog' bo'lsinlar. Menga ancha yo'l yo'riq ko'rsatdilar. Ko'chaga tashlab qo'yganlari yo'q. Bu gaping bilan nima demoqchisan, o'g'lim? Munaqa kesatib gapirmagan. Har holda otayim men seni. Yo, dada, sizga rahmat. Agar o'sha paytda o'sha aytgan narsalarimni olib berganingizda balkim anu ayol kelib sizni aynitmaganida balkim bunaqa yutuqlarga erishmagan bo'lardim, dada. Shuni har doim senga aytaman-ku, hammasi yaxshilikka, o'g'lim. Sen aytgan gaplar hammasi to'g'ri ekan. Men aldashibdi. Oys kasalmas ekan.
Men onu bir uygen hayda vardım. Lekin hatasını tan ogen. Cüde kattık pişeyman yevattı. Senin alıp uyge kaçsayın, yakşı yaşardık. Men uyağıya kefalet veremem, haması yakşı boladı. Ondan havatıram ha. Yani öyle oturmayın dedem. Bunaka pul topkenim için dedem şunaka öyle yaptı dip. Ben sizlerini kutamam. Lekin iç içimden hursand buldum. Şunca pulla topup, yakşı maşinala alıp, maza kılıp yürgeninden. Ne mayla? Mayla. Öyle görmez. Lekin... Senim kaytması gerek. Onu yem kundurar mı? Berku otamız. Ama kim yem çakramız? Ularını cüde katı yordam teydi menge. Yürüyün dede. Siz uyuyun uzun taşap koyamın. Şunca asap verdim. Bolalar ge. Meni ayol desa bo'ladimi? O'gay. Baribir o'gayligini ko'rsatdi, bekorga aytishmagan. Negayam? Oshimni gaplarga quloq soldim. Nega? O'z baxtimni o'ylamadim. Axir, manam ayolman. Baxtli yashashga haqqim bor. Birinchi oilamni ham oyimni xatolarini deb buzdim. Endi ikkinchi oilamni albatta saqlab qolaman. Aka, o'ylab qarasang, ko'p narsaga o'zimiz yoshlik qilib qo'ygan ekanmiz. O'zimni ham qo'limdan kelar ekan ko'p narsalarni hal qilish. Dadam bilan o'zim gaplashib ko'raman. Hammasi biz o'ylaganchalik bunaqa yomon emas ekan. O'zimiz yoshlik qilib qo'ygan ekanmiz. Bor gap shu. Iloji boricha mahalla kuyi bilmasdan o'zinglar kelishib olinglar, chunki singling ham yosh hali. O'zing dadang bilan ham gaplashgan hammasini. Shu ishlarni ko'chaga chiqmaydigan qilib hal qilgin. Sizga ham hamma narsani kelib aytib beraverib, o'zim ham juda ko'p xato ishlar qilgan ekanman. Afsuski, unaqa darajada yomon emas ekan. U ayolam qilgan ishlarini o'zi tan oldi. Senimga yaxshi munosabatda. Dadamga g'amxo'rlik qilyapti. Mayli, nima bo'lsa ham o'tgan ish o'tdi. Shohruh, bu yog'iga ozgina jiddiyroq qaranglar. Dadang hayotini o'ylagin. Sen o'zing hayoting bilan singling o'zi bilan bo'lib ketsa, ertaga dadang qiynalib qolmasin. Yo'q joydan muammoga duchor bo'lmasin. Oxiri yo'q narsa ham bordek tuyulaveradi. Men ham bilib bilmasdan dilingizni og'ritgan bo'lsam, kechiring aka. Sizga ham qattiq gapirib qo'ydim. Yo'q, hammasi joyida. Dadangga salom aytgin. Men shu yerdaman. Nimadir kerak bo'lsa. Xo'p, kelib turgin. Mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, xayr. Yaxshi yetib ol. Dadasi, bu katta uy. Baribir bolasiz xovlab qolarkan. To'g'ri aytasan. Bugun o'g'limni ko'rdim. Ishlari yurishib ketibdi. O'zi mustaqil pul topadigan bo'pti. Shuning uchun kayfiyatim ochilib ketdi. Mana, xatoim tushunib yetdim. Bolaringiz. Bolalarim oldida juda ham uyatliman. Agar ular qaytib kelsa,
Ko'ras hali. Onasidan ko'proq mehr berishga harakat qilaman. Mani kechirishlar uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman. Faqat kelishsa bo'lgan. Yoki o'zimiz olib kelamizmi borib? Sen ulanı rostdan kelishini xohlaysanmi? Boshqa hech qanaqa hunar ko'rsatmaysanmi? Tavba qildim dedim-ku. Kechirim so'radim. Ular kelishsa, bor mehrimni berishga harakat qilaman. Xatolarimni tuzatamiz. Balki kelib qolishar. Kelsa juda ham xursand bo'lardim. Keyin umuman boshqacha yashagan bo'lardik. Kimdir keldi. Assalomu alaykum. Lola qizi. Yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ke o'g'li. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? O'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir sizlar haqingizda gapirib turgandim. Iltimos. Endi ketmanglar, qop. Xo'p. U ishlarni qilmasangiz mayli, hammasini o'zim qilaman. Bu nima deganingiz? Birga qilamiz. Oyjon. Oyjon dedingmi? O'zimni qizim. Ancha o'zgarib qoptiki, dedi. Ah, qo'ytsimlar. Endi albatta baxtli yashaymiz. O'g'lim, endi seni uylantiramiz. Bu yoqqa to'y endi. To'yga harakat qilayotganmiz. Kelin bormi? Ha. Bor, men bilaman. Ismi Laylo. Laylo? Sen jim turgin, o'zim aytaman. Qachon boramiz? Uyini ham bilaman. Rostam. Ko'rdinglarmi qizim o'zimga o'xshagan chaqqonda? Yo, sanga o'xshashga ham ulgurdim hali.